Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz ingliz tilidan bo'lib o'tadi. Ingliz tilidan bugungi 18-chi darsimiz davomida much, many, a lot of olmoshlari haqida o'rganamiz. Mavzuni boshlashdan oldin otlarning turlari haqida bir eslab olaylik. Otlar sanaladigan va sanalmaydigan otlarga bo'linardi. Sanaladigan otlarni son bilan donalab sanasa bo'ladi, sanalmaydigan otlarni sanay olmasdik. Masalan, uchun suv yoki havo. Demak, takrorlab olgan bo'lsak, darsni boshlaymiz. Birinchi o'rganadigan olmoshimiz much olmoshi. Ko'p deb tarjima qilinadi va asosan sanalmaydigan otlar bilan keladi. Masalan, qarang. Ko'p non demoqchimiz, much bread deymiz. Chunki non sanalmaydigan ot ingliz tilida. Va bundan tashqari much sugar, ko'p shakar deb ishlatishimiz mumkin. Bu kabi muchli gaplar asosan inkor va so'roq gaplarda ingliz tilida ishlatiladi. Misol uchun menda ko'p non yo'q demoqchi bo'lsam, bunda muchdan foydalanaman, gap tuzib olaman. Have got has got o'tgan edik, uni inkor shaklidan foydalanamiz. I have not got much bread. Menda ko'p non yo'q. Tarzi tarjima qilamiz va inglizchasi I have not got much bread tarzi tarjima qilinadi. Yoki senda ko'p shakar bormi deb so'ramoqchi bo'lsak, have you got much sugar tarzi beramiz. Aytganimdek, much bilan kelgan sanalmaydigan ot inkor gaplarda va so'roq gaplarda ishlatiladi. So'roq gapda yana matchni how much degan shakli ham mavjud, ya'ni qancha degani. How much. Misol uchun senda qancha shakar bor deb so'ramoqchi bo'lsak, how muchdan boshlaymiz so'roqni. How muchdan keyin ot kelishi kerak, ya'ni shakarni yozamiz. Shuda, how much shuda. Bu yoqda so'roq gap formulasi bo'yicha ketadi. Ya'ni senda bor bo'lgandan keyin have orqali so'roq yozasiz. Have egani olinga chiqarib have you got how much sugar have you got senda qancha shakar bor darsda gap hosil bo'ladi. Much aytganimdek faqat inkor va so'roq gapda ishlatiladi. Darak gaplarda ishlatish uchun asosan much yoniga too so'zini qo'yish kifoya, ya'ni too much bu juda ko'p deb tarjima qilinadi va asosan darak gaplarda ishlatiladi. Too much shakli faqat muchning yakka o'zi hech darak gapda ishlatilmaydi. Misol uchun qarang. I have too much money. Mening juda ko'p pulim bor. Tarzda darak gapda ishlatish mumkin much. Asosan too so'zi bilan. Lekin buni I have much money tarzda berishim xato hisoblanadi. Bu ikkinchi gap xato. Ya'ni darak gapda too much shakli ishlatiladi, so'roq gaplarda how much shakli ishlatilishi mumkin. Muchni yakka o'zi esa inkor va so'roq gapda keladi. Demak, endi ikkinchi olmoshimiz many'ga o'tamiz. Muchni aytdim, sanalmaydigan otlar bilan keladi. Many esa asosan ko'plik otlarga qo'shilib keladi. Ko'plik otlar. O'zbek tilida lar olgan otlar ingliz tilida s qo'shimchasini olgan otlar. Misol uchun aytishim mumkin many books ko'p kitoblar yoki many novels ko'p romanlar. Many aytganimdek ko'plik otlar bilan birga ishlatiladi. Asosan many ham much kabi inkor va so'roq gapda ishlatiladi. Misol uchun menda ko'p kitob yo'q demoqchi bo'lsam I have not got many books deyman. Menda ko'p kitoblar yo'q. Inkor gap va ot ko'plik shaklida bo'lganligi sababli muchni o'rniga many olmoshini ishlatyapman. Endi so'roq gapda bermoqchi bo'lsam, senda ko'p kitob bormi deb so'ramoqchi bo'lsam, have you got many books deyman. Senda ko'p kitoblar bormi? Much kabi many'ni ham oldidan to so'zi kelsa, bu ham darak gapda ishlatiladi. Ya'ni bu ham tarjimasi too many juda ko'p degani, faqat
Ko'plik otlar bilan keladi. Endi qarang. I have too many books. Menda juda ko'p kitoblar bor. Buni I have many books tarzda berish darakapda xato hisoblanadi. Demak, yuqorida much va many olmoshlari haqida o'rganib chiqdik. Ular har doim inkor va so'roq gaplarda ishlatiladi. Ularning, ya'ni ko'p degan ma'noda darakapda nima ishlatiladi degan savol tug'ilgan bo'lishi tabiiy. Asosan much bilan many o'rniga darakaplarda a lot of ishlatiladi. A lot of har qanday otlardan keladi. Sanalayotgan, ko'plikdagi va sanalmayotgan otlar bilan. Misol uchun aytishim mumkin a lot of books. Ko'p kitoblar. Ko'plik ot yoki a lot of shuga bo'lishi mumkin. A lot of shuga tarzda kelishi mumkin. Ko'p shakar. Ya'ni a lot of darak gapda ishlatiladi va asosan ko'plik ot va sanalmayotgan otni oldidan keladi. Buni ishlatilishini farqi yo'q. Misol uchun qarang. I have not got many books. Menda ko'p kitob yo'q gapini menda ko'p kitob bor demoqchi bo'lsam, I have got a lot of books tarzda ishlatishim mumkin. Bundan tashqari a lot of ni, ya'ni boshqa shakli ham bor, lots of. Lots of ham a lot of kabi ishlatiladi. Misol uchun menda ko'p shakar bor. I have lots of sugar. A lot of bilan lots of ni unchalik farqi yo'q, lekin asosan sanalmaydigan ot kelsa, lots of ni ishlatgan ma'qulroq. Lekin a lot of bilan a lot of va lots of ni of qismi tushib qoladigan bo'lsa, bulardan keyin ot ishlatilmaydi. Misol uchun savol berib qolinishi mumkin. Have you got many books? Senda ko'p kitoblar bormi? Men aytishim mumkin, yes, I have got a lot tarzda ishlatsam, ya'ni of'ni ishlatmasam, undan keyin ot'ni ham ishlatmayman. Ya'ni a lot of bilan lots of'ni of'li qismi tushib qolsa, ot ham tushib qoladi. Demak, mavzuni umumiylashtiradigan bo'lsak, a lot of lots of darak gapda kelib, ko'plik va sanalmaydigan otlar bilan birga ishlatiladi. Much sanalmaydigan otlar bilan birga kelib, inkor va so'roq gaplarda, meni esa ko'plikdagi otlar bilan kelib, inkor va so'roq gaplarda ishlatiladi. How much, how many so'roq gapda ishlatiladi. How muchdan keyin sanalmaydigan ot, how manydan keyin ko'plik ot keladi. Too much, too many esa darak gapda ishlatiladigan juda ko'p deb tarjima qilinadi. Shunday qilib, bugungi darsimiz grammatikasi o'z nihoyasiga yetdi.